بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر الله كي حمد وصلاة لر برمز سرور كائنات كا. محمد صلى الله عليه وسلم كا وزاتني أصحاب لر oilalariga alloh subhanau va taoloning rahmatlari nozil bo'lgan bo'lsin bugun muborak ramazon oyining o'n to'rtinchi kuni tarovehning o'n beshinchi kuni ko'p joylarda qatmi qur'onlar bo'lyapti inshaalloh ertaga bizni masjidimizda ham qatu qur'on bo'ladi nihoyat qur'oni karimni qatm qilamiz inshaolloh taroveh namozida bugungi suhbatimiz shu qur'on fazilati qur'on tilovat qilishlikni qur'onni yodlaganlarga beriladigan fazilatlar haqidagi ba'zi bir hadislarimizni sizlarga havola qilamiz an abdullah ibn amri roziyallohu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. عبد الله بن عمر رضي الله عنه ضد رواية خلن رسول الله صلى الله عليه وسلم التلر. qur'on sohibiga qiyomat kunida aytiladiki o'qi yuqori ko'tarilgin dunyoda qur'onni tartil bilan o'qiganing kabi bugun ham tartil bilan o'qigin chunki sen qiroat qilgan eng oxirgi oyatingni oldida seni qo'nim topadigan manziling bo'ladi deydi bu hadis qarang bu dunyoda qur'oni karimni qiroat qilgan kishilarga alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida aytarkanki dunyoda qanday tartil tartil degani qur'onni tajvid bilan to'g'ri va ravon o'qish tartib bilan o'qishlikka aytiladi dunyoda qandayki tartil bilan qiroat qilgan bo'lsang bugun ham shu tartil bilan qiroatni qilgin qoralar qiroat qilib boraveradi deylikki masalan fotiha surasidan tushib baqara surasidan tushib oli imrondan tushib qur'onni qiroat qilib boraveradi qur'onni qiroat qilganligi sari ularni jannatdagi maqomi yuqori ko'tarilib boraveradi bitta oyat o'qisa maqomi oshib boraveradi yuqori ko'tarilib borib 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 qayerda to'xtasa agar qur'onni hofizi bo'lsa qur'onni to'liq yodlagan bo'lsa shu oxirgi qur'oni karimni o'ttiz fora qur'onni eng oxirgi oyatini o'qiganda manzili tugaydi to'xtaydi bo'ldi mana shu yerda qolasan endi san deydi demak bu degani nima degani qiyomat kunida kim qur'onni qancha ko'p yodlagan bo'lsa shunchalik uning maqomi darajasini alloh taolo yuqorilarga ko'taradi o'shaning uchun har bir inson qur'on qiroatini qilishi kerak qur'on o'qishni o'rganishlik kerak qur'onni tartil bilan o'qishga odatlanishligi kerak keyingi bir hadisimiz abu umama bahali roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi bu zot aytadilarki men rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitdim u zot aytadilarki qur'onni qiroat qilinglar chunki quron qiyomat kunida o'z sohibiga shafoatchi bo'lib keladi deganlar ya'niki qur'on o'zining sohibini shafoat qiladi alloh bilan bandani o'rtasiga tushadi ey alloh bu meni qiroat qilgan edi bunga yaxshi makon bergin bunga ulug' martaba bergin deydi shafoatchi bo'ladi alloh taoloni izni bilan keyingi hadis nabiy sollallohu alayhi vasallamdan yana rivoyat qilinadiki qiyomat kunida quron sohibi keladi quron aytadi ey robbim sen buni ziynatlagin deydi ya'ni qur'onni yodlagan odamni aytadi quron aytadi ey robbim sen buni ziynatlagin deydi shunda ahli qur'onga allohni amri bilan toj kiygiziladi quron aytadi ey robbim sal ko'paytir deydi buni karomatini yana ziyoda qilgin deydi shunda unga karomat libosi kiydiriladi so'ngra qur'on aytadi ey rob sen bundan rozi bo'lgin deydi shunda qoriga aytiladiki qiroat qilgin va yuqori ko'tarilgin deydi har bir oyat o'qiganda uning hasanasi ziyoda bo'lib boraveradi yaxshiligi makoni maqomi ziyoda bo'lib boraveradi qola umarun umar roziyallohu anhu hazrati umar roziyallohu anhu aytadilarki nabiyingiz sallallohu alayhi vasallam aytgan edilar qarang bu kitob bilan olloh bir qavmni yuqori ko'taradi va bir qavmni darajasini pastga tushirib yuboradi kim bular kim bu dunyoda qur'onni qiroat qilib shu qur'onga amal qilgan bo'lsa shu qavmni alloh taolo yuqoriga ko'tarib yuboradi kim agar qur'ondan yuz o'girib unga amal qilmagan bo'lsa ularni alloh taolo qiyomatda pastlatib yuboradi yana bir hadis kelibdi nabiy sollallohu alayhi vasallamdan al rukum antaalla quranala sizlarni eng yaxshilaring qur'onni o'rgangan va o'rgatadiganlaring deganlar Degenler. mana mana shu hadislar bunga o'xshagan hadislarni soni juda judayam ko'p nima bo'lganda ham alloh subhana va taolo o'zini kalomini o'qigan bandalarni darajasini yuqori maqomlarga ko'taradi ulamolar aytgan etken, ekanlar ollohni kalomi bilan bandaning kalomini o'rtasidagi farq olloh bilan bandaning o'rtasidagi farq kabi bo'ladi qur'on qiroat qilinganda ibodat qilgan bo'ladi qur'onni eshitadigan odam ibodat qilib turgan bo'ladi boshqa birorta bir, bir so'z qiroat qilganda ibodat bo'lmaydi faqat qur'on qiroati ibodatga aylanadi azizlar qur'on bir mo'jiza Ta alloh taolo muhammad alayhisalotu vassalomni ummatlariga qur'on yodlashni o'zi oson qilib qo'ygan alloh taolo bu ummatga qur'onni oson qilib qo'yibdi ya'niki alloh taolo yengil qilgan buni qur'onni avvalgi payg'ambarlar kitob olib kelgan payg'ambarlarni qavmi shu nozil bo'lgan kitoblarini yodlolmagan og'ir bo'lgan hozirgacha ahli kitoblar kitobiga qarab ibodat qiladi o'qib ibodat qiladi a lekin islom ummatini vakillari esa qur'onni yoddan tilovat qilib ibodat qilishadi bu ollohni bitta fazli bu allohni marhamati chunki qur'oni karim shunday yodlashga osonki qur'onni nazmi o'zi birinchi so'zni yodlagan odam ikkinchi so'zga birinchi so'z o'xshab ketadi qofiyasi o'xshaydi qur'on mana yani, ko'pchilik e'tibor bermaydi bunga baqara surasida deyarli hamma oyatlarni oxiri jam jamsiyhasi bilan tugaydi مفلحون متقين تعلمون يعلمون أنا تعلمون يعلمون برخل أدقنا القارعة سورة سدة القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة أنا برخل تقول نزم قرآن نزم معنى سهم mukammal shoirlar she'r yozadi qofiyasini keltirsa ma'nosini keltira olmaydi ma'nosini keltirsa qofiyasi kelmaydi lekin quron shunday mo'jizali kalomki qofiyasi ham keladi ma'nosi ham o'zgarmaydi arablarda payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelishliklaridan oldin sheriyat rosa rivojlangan edi qofiyaga tushirardi kim bitta she'r yozsa borib kabani devoriga ilib qo'yardi bitta qabiladan undan keyin yana bitta qabila borib shoiri shu o'zini she'rini ilardi kimni sheri zo'r bo'lsa qofiyali bo'lib ham ma'nosi ham qofiyasi go'zal bo'lsa yuqoriga yuqoriga ilib borishaveradi bir kuni sahobiy ikromlardan bittalari yozadigan bitta, bitta narsani oldida فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن قسق سورة وعشد بسم الله نيازي شو نيازي بارب كمانا ديواري قيلو قيدة Arabiler de şairleri okup en kaldı. En katta şairi kelip şunda okudu da ve huwa ve kavlul beşer. Bu benden sözü mes eng mohir shoiri tan berdi bu bandani so'zi emas bu so'z dedi qur'on shunaqa mo'jiza azizlar mana alhamdulillah alloh taoloni inoyati bilan qorilarimizni orqasida somiy bo'lib qur'onni tinglab turibmiz qur'onni eshitgan odam qiroat qilgan bilan babi barobar savobi teng bo'ladi yodlamagan bo'lsak ham alloh taolo shu ulug' savoblarni bizlarga ham nasib qilsin <laughs> azizlar qur'oni karim shunaqa zo'r mo'jizaki qur'onni yani, albatta o'qishni o'rganib oling musulmon odam qur'on o'qishni bilmasa uyat buxoriy avlodlari termiziy avlodlari o'qiy olmasa undanda uyat qanaqa -ka zo'r hofizlar chiqqan bizdan qanaqa -ka zo'r olimlar chiqqan qur'on o'qilgan joyda baraka bo'ladi mana shu xatmi qur'onlarimiz alhamdulillah alloh qabul qilgan bo'lsin avvalo bu xatmi qur'onlarni foydasi manfaati dunyo va oxiratda hech qachon alloh taolo o'zini kalomini sohibini xor qilmaydi bugun sal ko'proq gapiramiz to qur'onga sal muhabbatli bo'lib ertaga ruhiy tayyorgarchiligimiz kuchliroq bo'lishi uchun ertaga ruhiy tayyorgarligimiz kuchli bo'lishi kerak ya'niki biz nima amal qilganimizni biroz anglab yetib ertaga yuqori kayfiyat bilan duo qilishimiz kerak alloh taologa bir <laughs> kuni kemada odamlar <laughs> ketayotgandi <laughs> birdan to'fon bo'ldi dengizga to'fon ko'tarildi hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoldi nasroniy cho'qingan yana boshqasi boshqani qilgan butparast butiga sig'ingan hamma o'zini ishini qildi kimdir dod faryod qildi bitta musulmon odam bor ekan kemada bosh tomonida bitta qur'on turgan ekan nima qilishni bilmadida shundoq qur'onni oldida kemani ustiga chiqdi yuqori qismiga chiqdi qur'onni shundoq ikki qo'liga ko'tardi ey parvardigor ey olloh bizani cho'ktirasanmi meni qo'limda seni kaloming turibdi dedi shundoq to'fon joyiga to'xtab kema dengizda tekis suza boshladi ulamolar aytadi ulamolar aytadiki quronni yodlamagan odam qo'liga ko'tarib ey parvardigor kitobing bizni qo'limizda turib bizlarni g'arq qilasanmi degadi alloh taolo hammasini omon saqladi endi qur'onni yodlaganlar orasida bo'lgan qavmni alloh taolo hargiz halokatga uchratmaydi agar shu qur'onlarida sodiq bo'lsalar amal qilsalar mana qur'onni foydasi yana bitta misol ulug' vatan urushida buni ko'pchilik eshitgan ko'pchilik gapirishadi ham ulug' vatan urushida bir andijon viloyatidan bir qori yigit endi u odam hozir vafot etib ketganlar urushga borganlar borganlaridan keyin plenga tushib qolgan u nemislar hammasini otinglar degan shu farmon buyruq chiqqan shunda haligi kishi beixtiyor o'zi xohlamagan holatda quron deb baqiryuborgan nima uchun unaqa baqirgan desa qur'onni yodlagan bo'lganlaru hali hech kimga qur'on o'rgataolmagan endi shu qur'onni allohni kalomini men yodlab o'zim bilan hech kimga o'rgatmasdan go'rga olib ketamanmi deb quron deb baqirgan shunda nemis ofitseri bu nima de dedi degan yani. keyin chaqirib so'rasa qur'on dedi qur'on yani nima qur'on shu musulmonlarni kitobi desa shularni hammasini o'limdan haligi hukmni bekor qilgan ekan bir sabab bilan hammasi pilindan chiqib qaytib kelgan yani ekan mana qur'onni sharofati oddiy misollar bilan tushuntiryapman dunyoda shunday dardlar bor meditsina ojiz qoladi oxiri aytadiki bu eskichada deydi iborasi ham qiziq bo'ladi yo bizlar deydi bunga tashxis qo'yolmadik bu eskichadan deydi qur'on o'qisa shifo bo'lar demaydi shunday shunda bir qur'on o'qib dam solinsa haligi birdan o'ziga kelib qoladi jin tegishgan bo'ladi jindan zararlar bo'lgan bo'ladi uni hech narsa ketkazolmaydi faqat qur'on ketkazadi faqat qur'onni eshitsa kuyib ketadi hattoki qur'onni agar o'qiganda qiynalib e, hattoki yonib ham ketadi jinlar qur'on o'qilyapti oddiy kalimalar siz bilan biz eshitib o'tiribmiz lekin oddiy banda quronni eshitib ham erimaydida jinlar kuyib ketadi lekin oddiy banda erimaydi shu qur'onni eshitib işte. bu og'ir narsa qorilarga bir ataganimiz bor edi undoq edi bundoq edi deyishadi men bitta narsani aytib qo'ymoqchiman ilmiy narsani qorilarimiz bizga qur'onni o'qib berishyapti ular biz bilan hech narsani shartlashgani yo'q biz ularga pul beramiz deb va'da ham qilganimiz yo'q ular bizga pul berasizlar degani ham yo'q demaydi ham shuni bilib qo'yinglar buni to'g'ri tushunish kerak agar kimni niyati bo'lsa bizni ham farzandlarimiz qoriy quron bo'lsin desa ertaga mayli o'zimiz bir narsa qo'yamiz shunga qo'yib tashlab dilda borlar qilaveradi chunki nima uchun aytyapman buni odamlar qiynalib qolishi mumkin niyat qilguvdiku nima qilishni bilmadik demasliklaring uchun u yaxshi niyatda ehson qilmoqchi bo'lganlar so'ragani uchun aytyapman bo'lmasa aytmoqchi emasman buni lekin bitta narsani esdan chiqarmang bu qur'onning evaziga men pul beryapman deb o'ylamang butun dunyo boyligini bersangiz ham qur'onni bitta harfiga ham moli dunyongiz yetmaydi bersangiz ham siz qur'on bilan hisob kitob qil olmaysiz chunki qur'onni qiymati yo'q o'sha narsani ham biz aytib qo'ysak yaxshi bo'ladi maqsadga muvofiq bo'ladi azizlar endi bo'ldi xatmimiz tugadi deb dangasa bo'lib qolmang ramazon oyi ibodatda mustahkam bo'ling ramazon oyining eng zo'r joyi oxirgi o'n kunlik oxirgi o'n kunligida qadr kechasi bor أبو حقديم صحبة الأرق العمز وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم